Ey obunachilar, sizlar bilan yana men Fanny Rus. Bugungi videoda biz mana shu parkurlardan o'tamiz. Va yonimda Max Jon bilan. Xo'p, sizlar bilan yana man Max. Xo'p, sizlarni azobli kunlar kutmoqda. Biz bu Max bilan mana shu parkurlardan o'tib oxiriga borishimiz kerak. To'xta. Qaytgancha obunachilar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni unutmang. Biz yaqinda 2,5K bo'lamiz. O kallangga nima qilyapsan? Hamma obunachilar kun bu yerni bu oxiriga o'tsang oxirida Ha, aytgancha 20 ta likedan keyin bu videoning ikkinchi qismi ham chiqaramiz. Oxirida ne kutib turibdi? Olmos va yutuq sovg'a. Bilan nima bu Sovg'ani men olaman, bir yo'qol. Max eshak. Yaramas endi men seni tirik qoldirmayman. Obunachilar. Ana chirdim. Urasan. Ah, Chirdim. uraverma faqat. Bor yo'qol. Faqatgina uraverasan. Sen pal qilib yubording. Obunachilar biza birinchi o'p qo'yishimiz kerak. Yo'q, ha. Urma. Boyasan shuncha urding-ku. Yaramas. Qoch. Urma. Obunachilar hozir oy yur. Nima? Yaramas. Men senga tekkanim Voy yo'q. bola. Yiqilib ham ketdim. Uravermasang-chi. Man nima qildim? Vo, bu yerdan o'tishni iloji yo'q. U o'tishni iloji bor. Sen bu yerda o'tolmaysan. Voy obunachilar, Yurib. bu tuzoqlar juda ham qiyindir. Vo, haliyam suvga tushdim. Qanaqa qilib o'tding? Menga o'tishib yuborsang-chi. Mana man bu yerdaman. Nima qilasan? Baribir o'tolmaysan. Shu yerga sakra, bu yoqqa sakra. Sakra. Obunachilar mana o'tyapman. Oxirgilariga. Shundoq ham o'tolmasang. Ha, ikkinchi tuzoqdan o't boshladi. Obunachilar men qolib ketyapman. Bu juda ham qiyin bo'ladi ikkinchi tuzoq. Umuman Parkur. o'tishni iloji yo'q-ku. Bu yerdan obunachilar qanaqa o'tay. Hozir tushib ketaman. Sizlar bu parkurdan o'tib bilasizlarmi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Voy, bilad, bu muzli joy juda ham qiyin bo'lyapti. Sen ungacha mana bu joyni aytsangchi. Obunachilar rosa umuman o'tishni iloji yo'q. Man suyak kallalarga keldim. Sen o'laver. Shu yerda yotibsan haligacha. O, obunachilar o'tdim. Zo'rg'a. Vo, endi muzli parkur ekan bu yoq. Man suyak kallaga keldim. Juda ham Qanaqa qiyin. qilib? Suyak kalla ham. Bu muzli osonmi? Voy obunachilar, namuncha qiyin. Qanaqa qilib o'taman bulardan? Mana bu suyak kalla boshim qiyin ekan. Mana bu yerda joyni Vo, o'tolmayman. qanaqa qilib o'tyapsan? Yonimga kel, ozgina yordamlashib yubor. Voy, shundan ham haligacha o'tmayapmiz. Voy, Ana bu undan suyak o'tganimga kalladan shukur o'tib qil. Suyak kalladan o'tib bo'lmaydi ekan. Vo, toyib yiqilgandim. Yiqilgandim. O'tirib olish kerak ekan. O'tgandan keyin o'tirib olish kerak ekan. Voy, orqaga bosib yuboribman, endi o'tdim degan. Obunachilar o'tolmayapman-u. O. O'tyapman man. Yordam berib yubor, ozgina keyin. Umuman o'tib Mana bo'lmayapti. qanaqa o'zi. qara, mana yurasan, nima deb orqaga bosib yuborasan ana uni. Ana shu deb orqaga bosib yuborasan. Voy, Lekin obuna- jaldi sakraysan-da, orqaga bosib yuborasan bunga. Lekin juda ham ko'p bosib Max sen parkur ustasisan a? Yaramas. Mana ku osongina o'tib yotibdi. Obunachilar bu Max Jon. Max anu nima? Parkurda ustasi bu. Bir karra, nil karra de. Ay tez tez. Ben o'zimni suyak kallamni ham haligacha o'tolmayapman. Qanaqa qilib o'tamiz? Voy, o'tolmayapman-u. Max qanaqa qilib o'tding? U shunchagina osongina tuzoqdan hali bu yoq suyak kalladan qachon o'tasan sen? Voy. Man suyak kalladan ham o'tib bo'ldim. Va o'tishib yuborsangchi, Max. Bu yoqqa. Bo'ldi, bu yoqqa ham o'tdim man. Sen haligacha shundan o'ta olmaysan. Hali bu Obunachilar eng osoni. Rosa qiyin ekan. Keyin sen o'tishing uchun men bu yoqdan yordamlashib kelaman. Voy. Obunachilar, namuncha o'tish qiyin bundan. Man boshdagidan boshlayman. Muzlik qilmaslik kerak edi. U oson-ku. Yo bo'lmasa ana unaqa qilib o'tib qo'yasan. Lekin sen o'tishing kerak-da bu tuzoqqa. Voy. Shu yerda ozgina g'irromlik ishlatsak bo'lmaydimi? Max yo'q deydi. Maysanmi? Men ham o'tdim, men ham o'tdim. Obunachilar, g'irromlik qilamiz, Max. Max, bu yoqqa kel, men o'tdim. Xo'p, endi bundan azoblanib o'tasan. Qanaqa qilib o'tding o'zi? Aytmanglar, bunga aytmanglar. To'xtab tur. Man Hali orqaga yo'qol. o'tasan. Obunachilar, unga aytmanglar. Men g'irromlik qilib o'tdim. X. Nima deyapsan o'tdi? Ey, obunachilarga obuna bo'linglar deyapman. A, man bundan ham o'tib qo'yibman. Men oriq tuzoqqa boraveray. Max, bundoq o'tishni iloji yo'q. Bu ikkinchisi ham hali undan juda ham qiyin emas. Max, men ham o'tdim. Qani? Voy. Sen o'tmading, sen g'irromlik qilyapsan. Mayli, obunachilar. Obunachilar, kommentariya yozib qoldiringlar, mana shu suyaklidan qanaqa qilib o'tish mumkin? Hali men muzlidan ham o'tganim yo'q. Muzli rosa qiyin. Obunachilar, mana shunaqa muzli qilib qurib o'tib ko'ringlar, rosa qiyin. O, men o'tdim. Men o'taymi, sakraymi pastga? Voy, endigina o'tuvdim, tushib ketdim. Sakraymi yo Obunachilar. To'xtab tur, Max. Voy, Voy, obunachilar, bittasidan ham halol o'tganim yo'q, qani? Voy. Yaramas, nima qilyapsan? Hammali, sen o'tding. Men aldagandim, bittasida ham o'tolmadim. Obunachilar, men uncha parkurlarda yaxshi emasman-da. Bittasidan ham o'tolganim yo'q. Sen menga Yutganga endi sovg'a bor-da, mana olmoslar sovg'a bor? beriladi. Qani, Tagiga bos, tur. bos. Voy, olmoslarim. Menga ham ber, ozgina ber, ozgina ber. Yo'qol. Voy, obunachilar. U men boyidim. Max kommentariyaga Max boyidi deb yozib ketinglar. U Max, menga ham ozgina ber. O, qoch, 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 yo'qol. Obunachilar, pullarni olamiz. Pullarni olamiz. Oh, yo'qol, pullaring meniki. Yaramas, menda pul ko'p. Bitta olmos bor ekan. Hammali obunachilar, bu parkurdan Max o'tdi. Max bot deb yozib ketinglar, lekin bot emas bu. Shiptiriysan sen. Yaramas, Max. Menda pachka-pachka dollarlar bor. Hammali, sen o'tding. Sen To'xtab turinglar. zo'rsan. Eng zo'r sensan o'zi. Qara, hozir sen u yoqqa qarab tur. Voy. To'xtanglar, sizlarga bundan ham o'tishni ko'rsataman. Sen bundan ham o'tmading-a yog'i? Obunachilar, namuncha bu parkurlar qiyin. Mana buni qara, mana. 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 Mana hozir bu yoqqa o'tib tur, sen o'tma bulardan. O'tmay bu yoqqa o'tib tur. Voy, ana u jelani nima qilding? Qo'yib qo'y, bor. Joyiga qo'y. Obunachilar demoqchi edimmi? Qo'y joyiga, hammasini qo'y. Mana ularni Obunachilar, bittasidan ham o'tolganim yo'q. Obunachilar, sizlar buni oson deb o'ylashingiz mumkin, lekin juda ham qiyin. Qani sakrachi? Puling meniki. Sakrashini qara. Batutdek sakrab turibdi. Pullar. Hammalar obunachilar, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Vo, pullarim meniki, Pullaring meniki. Bu yoqqa ber. Bu yoqqa ber. Yaramas. Hamma obunachilar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Agarda video yoqqan bo'lsa, kanalga shu videoga like ham bosib qo'yinglar, kanalga obuna ham bo'lib qo'yinglar. Biza yangi yilgacha gaplashimga qo'yib ber. Menga olmoslarimni ber. Yangi yilgacha 3K bo'lmoqchimiz. 3K bo'lishni niyat qilib qo'yibmiz. Yaramas. Agarda ikkinchi qismi chiqishini xohlasangizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yaramas. Agarda shu videoga 20 ta like yig'sak, buni ikkinchi qismini chiqaramiz. Ikkinchi qismi bundan ham qiyin bo'ladi. Ikkinchi qismida hammani umuman g'irromlik ishlatmay o'tish kerak. Vo, obunachilar, bittasidan ham halol o'tgani yo'q. Ma, pullaringni ushla. Hamma obunachilar, hammaga xayr. Wo!